Kalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam etkenler, salatul cemaati afzalu min salatil faddi av fardi bi seb'in ve aşirine derece. Yalgız okugen namazdan, cemaatla okulgen namaz 27 derece belentür degenler. İmam-ül Bukhari'nin şeyhlerden biri Ubeydullah Kavariri diyen kişi bugünler. Ubeydullah Kavariri hiç umurlarda namazını cemaatsiz okumagan ekenler. Bir gün ittifaka nima bo'pti, uylarga mehmon kelib, mehmonni ko'ngliga qaraguncha xufton namozi vaqti o'tib qopti. Mahallasini masjidiga yugurib chiqsalar jamoat o'qib bo'lgan, shahar jami masjidiga yugurib chiqsa jamoat o'qilgan, u yoqqa yugurdilar, bu yoqqa borsalar hamma masjidlarda jamoat o'qib bo'lingan. U kishi hech ham jamoatni kanda qilmaganlar-ku. Umidsizlanganday bo'lib, kep xafa bo'lib ketdilarda oxir uylarda. Biron marta bo'lsa ham kanda qilmay shuni savobidan deb xufton namozini 27 marotaba qaytarib o'qibdilar. Savobiga to'liq ega bo'lay deb. Va shu kecha tushlariga kiribdi. Tushlariga qarasa bir to'da otliqlar yugurib ketayotganmish. Bu kishining otlari qirchang'i bo'lib, haligi otlarni changida qolayotganmish. Shunda shuncha qamchilasa ham otlari yugurmasmish. Oldindagilar o'girilib, "Ey Ubaydulloh, otingni qiynama. Sen 27 marotaba o'qigan bo'lsang ham yolg'iz o'qiding" deb javob berdilar deydi. Imom Zahabiy shuni keltirganlar.